Hamaga salom, siz Rizif kanaldasiz. Bugun biz drama va ehtirosli janrdagi Slujanka nomli filmni aytib beramiz. Filmda uy egasi xizmatkoriga ko'z olaytiradi va unga unutilmas va ehtirosli zavq bag'ishlaydi. Haytgancha, videoni boshlashdan oldin shu videoga bitta like va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolardik. Bu siz uchun 5 sekundlik ish, lekin bizga bundan ham zo'r filmlarni chiqarishimizga motivatsiya bo'ladi. Oldindan katta rahmat, yaxshilab o'rnashib oling, tayyor bo'lsangiz qani boshladik. Mosbetda katta tanlov va yuqori koeffitsentlar. Kommentariyadagi silka orqali Rizif promokodi bilan 0 dan registratsiyadan o'ting va birinchi depozitdan so'ng 3 milliongacha bonusga ega bo'ling. Tezkor to'lov va pulni yechishda komissiyasiz qulay o'zbek valyutasi. Kommentariyadagi omad silkasi orqali registratsiyadan o'ting va o'z millionlaringizni yutib oling. Mosbet sportni tushunganlar uchun. Shaharning odam gavjum joyida qiz balkonni panjarasidan oshib o'z joniga qasd qilmoqchi. Ko'chalarda tirbandlik ko'p, shuning uchun uni hech kim sezmaydi. Nihoyat qiz sakrab odamlar va mahalliy savdogarlarning e'tiborini tortdi. In-i va uning dugonasi ham voqea haqida eshitishadi. In-i buni ko'rmoqchi, lekin dugonasi uni ushlab turibdi. Ishni tugatgandan so'ng ular uyga ketishadi. Ular halokatga uchragan joyga to'xtashadi va uning yiqilgan joyidagi chizmani ko'rib ketishadi. Qiz do'stlar birga yashaydilar va hatto bir to'shakda uxlashadi. Ertalab In-i Cho xonim bilan suhbat o'tkazish uchun keladi. O'z egasining uyiga xizmatkor kerak bo'libdi va Cho In-ining nomzodini ma'qullaydi. Cho xonim qizni uyga olib keladi va uy egasining xotini bilan tanishtiradi. Tez orada Xera, ya'ni uyning egasi, egizaklarni dunyoga keltiradi. In-i bolalarni yaxshi ko'radi. Shuning uchun bu In-iga muammo tug'dirmaydi. Xerani Nami ismli qizi bor. In-i bu uyni tozalashi, tartibni saqlashi, kechki ovqat tayyorlashi, kiyimlarni yuvishi va ularga g'amxo'rlik qilishi kerak. Shuningdek, u Xerani yuvintirishi, qornini massaj qilishi va boshqa vazifalarni bajarishi kerak. In-i Namini xursand qilmoqchi bo'ladi, lekin u darhol do'stlashishni xohlamaydi va In-ini uncha yoqtirmaydi. Gohun, Xerani eri, u boy, kelishgan, lekin oxirgi paytlarda xotini bilan munosabatlari yaxshi emas. Xera faqat bo'lajak bolalari haqida gapiradi va vaqti-vaqti bilan arzimas narsalardan g'azablanadi. Cho xonim bu uyda xizmat qilishidan unchalik xursand emas, lekin u o'z vazifalarini to'liq fidokorlik bilan bajaradi. Bir kuni Gohun uyga keladi va In-ini hammomni tozalayotganini ko'radi. Qiz kun bo'yi Xeraga g'amxo'rlik qilgan va hammomni yuvishga ulgurmagan. U bu ishni uy egalari kelishdan oldin qilish kerak edi. Gohun qizning nozik oyoqlariga termiladi, chunki uni birinchi marta ko'ryapti. Dam olish kuni butun oila qishloq uylariga borishadi. Ular o'zlari bilan xizmatkorlarni ham olib ketishadi. Bu yerda In-i Nami bilan birga cho'miladi. Gohun esa xotini bilan seriyozli ishlar qilishadi. To'g'ri, homilador xotinning yaqinligi unga katta zavq bag'ishlamaydi, lekin buni qahramonlik burchi deb hisoblaydi. Xera erini og'zi bilan rozi qiladi, lekin bu unga yetarli emas. Kechasi qonoqmagan Gohun xizmatkorning oldiga boradi. U unga sharob beradi, keyin uning tanasini silab yalay boshlaydi va qiz bunga chidolmay xo'jayinini o'pa boshlaydi. Unga hech qachon zavq bag'ishlaydigan bunday erkak bo'lmagan va xo'jayini unga normal zavq bag'ishlaydi. In-i ham jon-jon deb turgan ekanda. Shundan so'ng ular hech narsa bilmagandek uylariga qaytishadi. Gohun ishga ketadi. In-i esa Xeriga mashq qilishga yordam beradi. Namiga g'amxo'rlik qiladi va unga uxlashdan oldin ertak o'qib beradi. Odatdagidan kechroq uyga qaytgan Gohun Cho xonimni o'g'lining lavozimni ko'tarishgani bilan tabriklaydi. U yuqori lavozimga ko'tarilgan va davlat prokurori etib tayinlangan. Gohun kimlarni alishtiradi. U vino olib In-ini xonasiga boradi. Qiz to'shakda yalang'och yotibdi. Gohunni kutayotgan ekan. Shuning uchun u yechinadi. Gohun choyshabni olib tashlaydi va qizga sharob taklif qiladi. Keyin jiddiy ishga sho'ng'ib ketishadi. Cho xonimning uyqusi juda sezgir. U In-i va xo'jayin haqida shubhalarni tekshirish uchun xizmatkor xonasiga boradi va Gohun In-ini qanday zavqlantirayotganini eshitadi va xo'jayinning unga yaxshi munosabatda ekanligini tushunadi. In-i o'zi bilan faxrlanadi. O'zini kerakli ayol sifatida his qiladi. No, lekin bizda bunaqa ayollar keraksiz deb hisoblanadi. Ertalab u bo'yanadi va piano chalayotgan Gohunga nonushta olib boradi.
U qizni yoniga chaqiradi va kechagi tun uchun unga rahmat aytib chek yozib beradi. Yo, ularda ham shunaqa ekan. In-ini hafsalasi pir bo'ladi. Cho xonim uni qanchalik xafa bo'lganini ko'rib, qizning pul tufayli emas, balki egasi bilan serioz ishlar qilishni xohlashini tushunadi. Va u nafaqat namini, balki tug'ilmagan egizaklarni ham sevib qoladi. U xerani qornini massaj qilayotganda, bolalar tepishni boshlashganda quvonadi. Xonim Cho bularning barchasini ko'rib, qiz bilan ishlash haqidagi tasavvurlarini baham ko'rishga qaror qiladi. U xizmat qilishni yomon ko'radi. Ayniqsa o'g'li jamiyatda shunday yuksak mavqega erishgan bo'lsam, u hamon xizmatkor. Shu bilan birga Cho xonim orada in-ini yigiti bor yoki yo'qligini aniqlashga harakat qiladi. U qizning homiladorligidan shubhalanadi. U xabar berish uchun Xerani onasi oldiga boradi. Cho xonim nima qilish kerak ekanligini bilmaydi. Bunday vaziyatda nima qilish kerak ekanligi haqida tajribaga ega bo'lgan Espadaga tayanadi. Espada bu Xeraning onasi. In-i onasining qabrini ziyorat qilishga boradi. U do'stlariga xo'jini bilan bo'lgan voqeani barcha tafsilotlari bilan aytib beradi. In-i boshqa onasi qabriga kelmasligini aytadi. Xerani onasi ularni uyga keladi. In-i Narvonda turib qandilning changini artayotganda Narvonda changyutgich robot qizi bilan suhbatlashib kelayotgan ayolni chalg'itib, Narvonni turtishga sabab bo'ladi. In-i qandalga osilib qoladi. U qichqirib yordam so'raydi va oyoqlari bilan panjarani ushlamoqchi bo'ladi. Lekin ayollar unga yordam berishmaydi. Nami ham shu yerda edi. U buvisidan xizmatkorlarga yordam berishni so'raydi. Lekin u In-iga yaqinlashmaslikni buyuradi. Nihoyat qiz chiday olmaydi va katta balandlikdan yiqiladi. In-i kasalxonaga yotqiziladi. Shifokorlar uni ahvoli yaxshi ekanligini, yengil jarohatlar borligini va qiz tirik qolishini aytishadi. Xerani onasi qiziga erining xiyonati haqida gapirib beradi. U homilador xizmatkordan qutulish uchun Narvonni ataylab turtgan. U yo o'z joniga qasd qilishga yoki bolasidan ayrilishga umid qilgan. Lekin na unisi na bunisi sodir bo'ldi. Xera In-i bilan bo'lgan voqeada erini ayblaydi. Xerani onasi kasalxonaga uy egalaridan bir savat gul va pul solingan konvertni topshirish uchun In-i oldiga boradi. Uning so'zlariga ko'ra, bu oilada har qanday muammo shu tarzda hal qilinadi va ular o'z samarasini beradi. Shuningdek, kasalxona to'lovlarini o'zlari to'lashlari haqida ham aytadi. Kasalxonada In-i homiladorligi haqida bilib oladi. Dugonasi unga boladan qutulishni maslahat beradi. Lekin In-i hali bir qarorga kelgani yo'q. U tug'ishni xohlaydi, lekin bolani o'zi katta qila olmasligidan qo'rqadi. Kasalxona to'lovlarini to'lash chog'ida Xerani onasi In-ini Vin ginekolog tomonidan ko'rikdan o'tganini va qiz farzand kutayotganini bilib oladi. Endi hamma uni shantaj qilishini kutmoqda. Lekin In-i shunchaki uyga qaytadi va hech narsa demaydi. U har kuni ichish kerak bo'lgan dorilarni ham olib keladi. Xera erining xiyonatini kechira olmaydi. Shuning uchun u g'azabini xizmatkordan oladi. U kechasi uning oldiga golf tayoqchasi bilan keladi. U uni boshiga urmoqchi bo'ladi, lekin qadam tovushlarini eshitib to'xtaydi. Cho xonim uyg'onadi va u yerga kelib, golf tayog'ini olib ketguncha Xera xonada yashinib kutib turadi. In-i ketish haqida jiddiy o'ylaydi. Cho xonim unga ogohlantirmasdan ketishni, shunchaki bu uydan abadiy qo'yib bo'lishni maslahat beradi. Biroq In-i suhbatlashish uchun uy egalari oldiga boradi. U ishdan ketmoqchi ekanligini aytadi. Xera uni so'roq qiladi. In-i kechirim so'rashni boshlaganida u In-ini yuziga tarsak tushiradi. U xizmatkordan eri bilan uxlaganini tan olishni xohlaydi, lekin u bu haqda gapirmaydi. Shunda Xerani onasi unga bugun abort qildirib, ularning hayotidan g'oyib bo'lishi uchun 100 ming dollar taklif qiladi va unga o'ylash uchun vaqt berishadi. Shu bilan birga Xera xizmatkorning boshqa iloji yo'qligini aytadi. Xera xizmatkor bolani abort qildirmasligini yaxshi biladi, chunki u bolalarni juda yaxshi ko'radi. Kallasida allaqachon uni boshqa rejasi bor edi. Nami In-i oldiga keladi va buvisi qilgan ish uchun kechirim so'raydi. Ya'ni qandilda osilib qolgan vaziyat uchun. Xera esa maxsus birikma sotib oladi va uni In-ining dorilari oldiga qo'yadi. Agar In-i bu suyuqlikni ichsa, bolasidan ayriladi. Cho xonim Xera In-ini dorilari bilan birga suyuqlik paketlarini qanday yashirayotganini ko'radi. Xera tug'ish uchun onasi bilan kasalxonaga ketadi. Go-xun ham u yerga keladi. Uyda faqat Cho va In-i qolgan.
qiz bolasini abort qilishga qaror qilganini aytish uchun Cho xonim oldiga keladi. U ketmoqchi edi, lekin qo'riqchilar ruxsat berishmaydi. Lekin In-i dorining yana bir qismini ichib, xo'jayinining hammomiga dush qabul qilish uchun boradi. Go-xun uyga qaytadi. U hammomda yalang'och qizni ko'radi. Qiz esa undan homilador ekanligini aytadi. Keyin uni ahvoli yomonlashadi. U kasal, qon ketmoqda. Qiz endigina farzandidan ayrilganini tushunadi. U kasalxonaga yotqiziladi. Xeyran onasi uning apparatlarini o'chirishni va boshqa bu uyga yaqinlashmasligini buyuradi. Cho xonim kasalxonaga keladi. U In-iga zaharlangan dori haqida gapirib beradi va aynan o'zi In-idan jahli chiqqanidan keyin Xeyraga qiz homilador bo'lganini aytgan. Nu, bizni onalar keliniga aytib o'tirmaydi, birdaniga qizni yo'q qilib yuboradi. Cho bu oiladan o'ch olishga va'da beradi. Faqat bitta qiz do'sti Pink unga achinadi, lekin u tinchlanmaydi. U bo'yanadi va sobiq egalarining uyiga boradi. Ichkariga kiradi va Cho xonim uni uyga kiritadi va kichkintoylarga qarash uchun to'g'ridan-to'g'ri bolalar uyiga boradi. Ammo keyin In-ini Go-xun ko'radi. U bolalarni oladi va g'azablanadi. Uy egalari Cho xonimdan nimaga uni uyga kiritganini so'rashadi. Cho xonim shunchaki deb javob beradi. Cho ularni kuzatadi. In-i nomi bilan xayrlashadi. U bo'yniga arqon bog'laydi va uning ikkinchi uchi qandilga bog'langan. U pastga sakraydi. U darhol o'lmaydi. Uning tanasi yonib ketadi va shundan keyin qiz baqirishni to'xtatadi va o'ladi. Bu voqeadan keyin oila avvalgidek yashashda davom etadi. Ular qizning tug'ilgan kunini tabiat qo'ynida nishonlashlari bilan film poyoniga yetadi. Ma'lumot o'rinda Go-xun rolini juda mashhur koreys aktyori Lee Jun-chje ijro etgan. U 28 yil davomida rol ijro etgan va uning so'nggi yillardagi eng ko'zga ko'ringan ishi Menga mashhur kalmar o'yini teleserialidagi bosh roli bo'ldi. U yerda u Son Ki-hun ismli mehribon qahramon rolini ijro etgan. Filmda xizmatkor qimmatbaho vino ichishni yaxshi ko'radi va shunaqa hodisalarga duch keladi va haqiqiy hayotda ham ichishni yaxshi ko'radi. Shuning uchun u tez-tez janjal va hatto ikkita yo'l transport hodisasining aybdoriga aylangan. Filmning 69-chi daqiqasida devorda yozuvlari bor rasmni ko'rish mumkin. Bu Nathan Ella Westning motam tutuvchilarning qiz do'sti romanidan iqtibos. Kitob yolg'izlik, ruhiy tushkunlik, spirtli ichimliklarga qaramlik, o'sish va jismoniy zo'ravonlik mavzulariga bag'ishlangan. Bu mavzularning aksariyatini In-i rolini ijro etgan aktrisa Jong Bo Yongning Sujanka filmida aks ettirishgan. Uning oyog'idagi chandiqni ko'rishingiz mumkin. Bu rol uchun bo'yanish emas, balki uzoq muddatli shikastlanishning haqiqiy oqibatlari. Film rejissyori buni ko'rsatishga qaror qildi, chunki uning fikricha, bunday tafsilot qahramon film davomida boshdan kechirish kerak bo'lgan narsaga juda mos keladi. Filmdan chiqargan xulosangizni albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Bu men uchun juda muhim. Filmni 0 dan 10 baholang. Kino sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan-da qiziqarli kinolarni sharhini o'tkazib yubormaysiz. Qanday janrdagi filmlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xayr ko'rganda ko'rishguncha, sog'u salomat bo'ling.